Bismillahirrohmanirrohim. Darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzu fissuqiy bozorda, bozor ichida. As-suqiy bozor deganida fi da ichida degan. Xo'p. Bu yerdagi jumlani ozgina o'zgartirish kerak ekan. Shuning uchun birgalashib o'zgartiramiz. Ana men degani va abi va otajonim va ummi va onajonim zahabana ila suqi. Bozorga bordik. Ishtaroynadan oldin va'ni qo'yamiz. Vashtaroyna qilamiz. Vashtaroyna kilo rummanin. Alif lomni olib tashlaymiz. Kilo rummanin. Va isnaynidan oldin va'ni qo'yamiz. Vasnayni kilo tuffahin qilamiz. Bu yerda ham alif lomni olib tashlaymizda hinga ta'min beramiz. Va sala va'ni qo'yamiz. Salasadan oldin. Va salasata qilamiz. Va salasata kilo tomatimo alif lomni olib tashlaymiz. Salasata kilo tomatimo tomatima va salasata kilo xiyarin qilamiz. Tushunali? Hop. Endi tarjima qilaylik. Vashtaroyni ishtaroydan oldin va'ni qo'yib qo'yamiz va sotib oldik. Kilo rummanin alif lomni olib tashladik. 1 kilo anorni vasnayni va bor mana bu yerda vasayni va 2 kilo tuffahin olmani va bor mana bu yerda va salasata toy marbuta bilan yozamiz va 3 kilo pomidorni 3 kilo pomidorni sotib oldik va salasata kilo xiyarin va 3 kilo bodringni sotib oldik. Ana endi bu yerda sal o'zgartirish kiritamiz. Xo'p. Birinchi sa'alani qilamiz. Sa'ala abil ba'i'a mana. Faqat alif lom bo'ladi, ba'i'a bo'lib ayinga a beramiz. Sa'ala abi ba'i'a. Buni biyaqut o'tkazamiz. Otam sotuvchidan so'radi bo'ladi. Tushunali? Bu yerga tushadi. Sa'ala abil ba'i'a. Otam sotuvchidan so'radi. Xo'p. Keyingisi sala su xovxatin qilamiz. Salasu xovxatin kam dinaron yusavi. Tushunali? Salasu xovxatin kam dinaron tusavi. Shunda otam sotuvchidan so'radi. Sa'ala abil ba'i'a so'radi. Salasu xovxatin 3ta. 3ta xuxun bu anaqa. Shaftoli. 3ta shaftoli necha dinar turadi? Tushunali? Mana bu yerdan keyin sa'ala abil ba'i'ani yozamiz. Keyin salasu xavxatin 3ta shaftoli kam dinaron tusavin yozamiz. Qancha dinar turadi? Ana endi bu yerdan boshlab ketamiz. Ajabal ba'i'u ajabal ba'i'u alif lom kirgizamiz. Ajabal ba'i'u ya'ni yuqoridagi sotuvchi bordi. Ana shuni ayni o'zi. Ajabal ba'i'u shunda sotuvchi javob berdi. Dinaron vahidan. Dinaron vahidan bo'ladi. Mana bu tanin bilan dinaron vahidan qilamiz. Tushunali? Ajabal ba'i'u qilamizda mana bunday dinarun vahidanni bu yerga olib kelib dinaron vahidan qilamiz. Bir dinar turadi degani. Turadi, yo'q, taqdirda bo'ladi. Keyingisi va'ni qo'yamiz. Ishtirodan oldin va'ni qo'yamizda mana bu alif lomni olib tashlaymiz. Alif lom emas, hamzani. Tushunali? Mana bu ham olib tashlaymiz. Vashtaroni ulaymiz va'ga. Vashtaro va abi. Vashtaro abi tina aydon va otam anjirni ham sotib oldi. Tushunali? Hop, men o'zim alohida boshdan jumlani o'qiyman. Uni daftarimizga to'g'rilab yozib olamiz. Ana va abi va ummi zahabana ila suqi. Men va otam va onam bozorga bordik. Vashtaroyni kilo rummanin. Va vasnayni kilo tuffahin. Va salasata kilo tomatima. Va salasata kilo xiyarin. Va 1 kilo anorni. Va 2 kilo olmani. Va 3 kilo pomidorni. Va 3 kilo bodringni sotib oldik. Sa'ala abil ba'i'a. Otam sotuvchidan so'radi. Salasu xavxatin kam dinaron tusavi 3 shaftoli. 3 dona shaftoli necha dinar turadi?
أجاب البائع دينارا واحدا بر دينار ترد أو يوكي بدينار واحد قلسي خم بولت خب واشترى أبي الطين أيضا وأتام حم وأتام حم وأتام أنجر نحم ساتبالد بولت چنالي خب كينيس ذهبنا باردك سوق بازار اشترای نه قلب الف لام قویم است. بو یه ده خطا چپات. اشترای نه من بو نیست تور چنالیه. بو یه ده خطا چپات. اشترای نه سات بالدیک کیلو کیلوگرم یوسفی تورده بیکم خنچه کم دیسته هم بولده سأل سورده بائعون ساتوچه عجب جواب بیرده بونی درسمز شندن ایبارد.